Quva Farg'ona vodiysidagi eng qadimiy shaharlardan biri hisoblanadi. Shaharning vujudga kelishi va nomi haqida turli rivoyatlar mavjud. Farg'ona tarixi asarining muallifi Ibratning yozishicha, Quva shahri dastlab Qubot yoki Qubo deb atalib, keyinchalik esa Quva shaklini olgan. O'rta Osiyoning sharqiy qismidagi shaharlar ichida qadimiyligiga ko'ra O'sh, O'zgan, Axsikent, Rishton kabi qadimiy shaharlar ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. O'sha davrda shahar tevaragi ikki qator qalin va baland mudofaa devori bilan o'ralgan. Rabotda baland Quva Budda ibodatxonasi qad ko'targan. Ibodatxona 8-asr boshlarida arablar tomonidan vayron qilingan. 9-12 asrlarda Quva Farg'onaning yirik, ko'rkam va obod shahriga aylangan. Uning markazida Registon maydoni, Qo'handizda jome masjidi, Rabotda esa saroy, qamoqxona va bozorlar joylashgan. Quva hunarmandchilik rivoj topgan shaharlardan biri hisoblanib, temirchilik va shishasozlik ham yuksak darajaga yetgan edi. Quva shahrining o'z tangasi zarb qilingan bo'lib, Boburnomada Quva Andijondan 4 og'och narida joylashgan qishloq deb ta'riflangan. Qazishma ishlari davomida Shahristonning janubiy mudofaa devori ostidan 8 metrdan ziyod chuqurlikdan miloddan avvalgi 2-1 asrlarga oid moddiy madaniyat buyumlari topilgan. Quvadan bir qancha mashhur kishilar, xususan Ahmad al-Farg'oniy, Rukniddin Quboviy, Shokirxon Hakimiy va boshqa olimlar yetishib chiqqan. O'zbekistonda dong'i ketgan eng shirin va juda ko'p navli anorlar yetishtiriladi. Agar sizga shunday tarixiy videolar yoqsa, albatta kanalga obuna bo'ling va izohlarda keyingi qaysi tuman yoki shahar haqida video tayyorlashimizni yozib qoldiring.